Aziz yurtdoshlar, birodarlar, mana qalamchalarimiz tomirlab qolgan. Mana oq tomir chiqarib qolgan. Уже mana bu yoqdan ham уже pinniga olgan. Mana bular ham уже pinniga yorishni boshlayapti. Mana pinniga yorishni boshlayapti. Уже bu tomirlab уже nima bo'lgan. Shuni hozir biz ekyapmiz anchadan beri. Mana shunaqa qalamchalarimizni, tomirlagan qalamchalarimizni ekyapmiz. 27-aprelga mana shunaqa ko'chatlarimiz, mana shunaqa tomir olgan ko'chatlarimiz sotuvga chiqadi. Ishonchli, garantiyali, o'zimiz yetishtirganmiz, o'zimiz hosilini sotamiz. Tajribadan o'tkazilgan navlari bor. Yangi navlari bor. Avatar, keyin Panorama, Velyur, Ulkan, Ararat Muskatni, Bananas, Piostrin, Landesh, Pomidor, Ruby Roman, qariyb 25 xilga yaqin navlar. Mana shunaqa tomirli ko'chati ekiladi, sotiladi. Mana shu 25 xilini hozir ekilyapti. Shular ko'chati sotuvga chiqadi. Marhamat, kimki olmoqchi bo'lsa, Agroeksportga kelsin. Telefon raqamlarimiz bor. Salomat bo'linglar, tashakkur.